Dunyoviy mashhur asar Yigit degan shundoq bo'lsa. Abdori Ehson Abdulquddus, Misr. 16-bob. Muhit bilan Abdulhamdi tömür qutadek saqchi mashinasining orqa o'rindiqida o'ltiratdi. Ikki saqchimi ular bilan birga edi. Mahmud kapitan Dabaq shopirning yonida o'ltiratdi. Muhit titraydi. Uning yuragi, tizlari, ko'zlari, lavlari titrayotdi. Ammo bu aslida o'zida bor ishdab hech nimani sezmay o'ltiratdi. Uning nervlarimi titramoqda edi. U fikrini yig'ib, o'z taqdirining qandoq bo'lishini o'ylashga butun kuchi bilan tirishdi. Saqchilar cho'qim uningdan Ibrohim to'g'risida so'raydi. Balki uningga Ibrohimni uyida yushirgan degan gunohni ortishi mumkin. Dabaqning qo'lida Ibrohimning ularnikida turganlik isboti, ya'ni Ibrohim tashlab ketgan shim bilan u yozgan bog'oqchi bor. Ibrohim kelib atisi o'zidan qalam, qog'oz so'rganligi, ondan o'ltirib bir narsa yozganligi Muhitning esiga amdi keldi. Ammo uning nima yozganligini Muhit ko'rmagan. Ibrohimmo hech narsa demagan. Leytenant Jamil Izzat degan ismni og'zidan chiqarmagan edi. Jamil Izzat kimdi? Ibrohim nima uchun u qog'ozni tashlab qo'ygandi? U qog'oz Dabaqning qo'liga tushib qolguncha biz nima deb ko'rmagandimiz? Saqchiga u nima deydi? Iqror qilsinmi? Halbuki Ibrohimning nega ketganligini u bilmaydi. Iqror qilgan taqdirdami ular Ibrohimni tutolmaydi. U faqat saqchilarga Ibrohimning do'sti Fathi Malijini, ya'ni Ibrohimning ofitser kiyimi va mashina tepib bergan odamni aytib beralaydi. Faqat Fathi Maliji orqali saqchilar Ibrohimni topadi va tutib olaydi. Biroq u nimishqa iqror qiladi? Nima deb saqchilarga xizmat qiladi? Agar shundoq bo'lsa, keyin u qandoqmi savoqdoshlari oldida yuzini ko'tarib yuralaydi? Buningga vijdoni qandoq chidaydi? U kallasida iqror qilish xiyoli paydo bo'lganidan yergangandek ixtiyorsiz saskinib ketdi. Biroq ular endi uni turmaga solab qo'ydi. U imtihonga qatnasha olmaydi, assistent bo'lolmaydi. Uning istiqboli shuning bilan tugaydi. Agar iqror qilsa, istiqbolini topqili bo'larmi? Kim biladi? Balki iqrori uning so'loqda yetishiga sababchi bo'lib qolar. Muhit aloqsodilik ichida nima qilishni bilolmadi. Bir qarorga kelolmay bakmo tamtir edi. Uning peshonasiga putilganini ko'rib, o'zini Allohga topshirg'ini tuzukmidi. U Allohni seg'inib, o'zini Allohga topshirish qaroriga kelgandan keyin xuddi barliq og'ir yukni o'zidan kuchli bir yelkaga ortib qo'ygandek birdinla yeniklab qoldi. Ammo obdanroq o'ylab edi. Bu xil yeniklik asta yo'qoldi. Ah Xudo, nima deb meni bu kunga qo'ygansa, mening mardlik bilan qechib yurgan odamga yordam qilganlar yerim bor. Bumi gunohmi endi? Men azaldan siyosiy bilan shug'ullangan savoqdoshlarimdek oqibatga qolmay deb siyosiydan qechib yurgan edim. Nima deb Ibrohimni oldimga keltirsa, meni turmada yotqizib istiqbolimni nobud qiladigansa, Ibrohimni uyimda turg'izmagan bo'lsam, sen meni bu kunlarga solmagan bo'latdingmi ya? Ah Xudo, sen vatanparvarlarni jazolamsan. Dabaq sening vatanparvarlarni jazolashga avatgan elchingmi ya? Ey Parvardigorim, sen nima uchun saqchilarning kishilarni bo'zaq qilishiga yo'l qo'ysan? Nimishqa meni so'roqqa tortishdan ilgari qutuldirib olmaysan? Muhit kalisiga kashgan bu xiyollardan qo'rqib titrab ketdi. Darhol Allohdan mag'firat tilab, Allohga seg'indi. U Abdulhamdi aytib qo'yarmi degan o'y bilan tashvishlanib Abdulhamdiga qaradi. O'zining yolg'iz emasligini sezib sal xotirjam bo'ldi. Uningda tunji qatim Abdulhamdiga yaqinchilik, omroqlik tuyg'usi paydo bo'ldi. U hech qachon Abdulhamdini hozirgidek bir navra akam deb qaramagan edi.
Onunğa Abdulhamdi uni batırlıq bilan qoğdab qalıdığandek bilindi. Abdulhamdi ixrar qılmaydı. O aqılliq, batır, saqçılarga qandaq taqabul turishni bilidi. Muhit asta chaqirdi. Abdulhamdi beshini selib, o'zini choyni bitadigandak barmog'ini tishlab o'ltiratdi. Muhitning chaqirganligini anglab, lappida qaradi va uning ko'nglidagini bilgandek qo'rqmag'in dedi. "Hey, ruxsat yo'q", dedi bir saqchi buyruq talaffuzida. "Nimaga ruxsat yo'q?" Abdulhamdi javoblashdi. "So'zlashga ruxsat yo'q." "Yo'q, so'zlasa bo'laveradi-ku." Abdulhamdi takallashdi. "Gapni oz qilsang bo'larmikin?" dedi saqchi uningga hayronlik bilan qarab. "Og'zingga beqib so'zlasang bo'larmikin?" Abdulhamdimi bo'sh kelmadi. "Bo'pti efendi, sizning to'g'ri bo'lsin. Biroq yaxshisi gap qilmasangiz, bizda gap qilishga bo'lmaydi degan buyruq bor", dedi u saqchi talishishni tugatmoqchi bo'lib. Abdulhamdi elishadigan alpozda heliqi saqchiga g'o'miyib o'ltirdi. Saqchi jidal chiqmasin deb boshqa yoqqa qarab oldi. Abdulhamdidagi horg'inlik va qo'rqinch uni ochiq oshkora jangga chaqirmoq dedi. U bu ishlarga o'zining oldirab tinib, Hummonbek bilan ko'rishganligi sabab bo'lganligini sezib turardi. Shunga u bu sezimni yo'q qilish, uningdan qutulish uchun saqchilar bilan elishib, shu orqali o'z xatoligini yumoqchi bo'ladi. Abdulhamdi sirtqa qaradi. Mashina Nozil ko'chasidan o'tib, bekat maydoniga qarab ketyotdi. Bu saqchi mahkamasiga boradigan yo'l emas edi. "Nega ketyotgandimiz?" dedi u o'z-o'zidan so'ragandek. "Heli bilasiz", dedi bir saqchi. "Ular bizni saqchi mahkamasiga opiramiz degan edi-ku", dedi Muhit. "Bu saqchi mahkamasiga boradigan yo'l emas", dedi Abdulhamdi yo'lga qarab etib. Mashina Qohira bekat maydoniga qarab tez mangdi. Maydonga bormayla sol tarafdagi ko'chaga burilib, kulrang binoning to'mir reshatkasi oldida to'xtadi. Binoga qarabla Abdulhamdining chiroyi o'zgarib ketdi. "Bu nimalar bizni chet elliklarning turmasiga akeldi-ku", dedi u. Muhitning ko'zlari yo'g'on ichildi va darrov sirtqa qaradi. "Turma? So'raqmi qilmay turmaga solaydigan gapmi?" Abdulhamdi javob bermadi. Ikki saqchi mashinadan tushib, ularga "Tushinglar" deb ishorat qildi. Kapitan Dabaq oldida minib reshatkadan o'tdi. Qalay bilan qoplangan darvozaning oldida to'xtadi va tomdagi konopkani bosdi. Darvozadagi kichik ko'znak ochilib, uningdan og'zi atrofini tuklik qurtlardek soqol burut qoplab ketgan badbashira butdak surlik bir chiroy ko'rindi. U kapitan Dabaqni ko'ribla ko'znakni yopdi-da, to'mir ilg'ushni tortdi. G'ichirlagan ovoz bilan darvozadagi kichik eshik ochildi. Eshik ichidagi qorovul haykalda qetib, qo'lini ko'tarib salom berdi. Eshikdan kapitan Dabaq, orqasidan uning qimmatlik elchisi bilan, qimmatlik o'ljisi bilan uning ikki yordamchisi kirdi. Ishik etilib, to'mir ilg'uch yana bir qatim tortilganda jizildigan ovoz chiqdi. Bu ovozni anglab Muhit bilan Abdulhamdi ixtiyorsiz orqasiga qaradi. Ularning ko'zlaridan xuddi fani olamdan xo'shlashayotgandek qo'rqinch aks etdi. Dabaq darvozaning o'ng tarafidagi uyga kirdi. Uyda bir ish ustuli bo'lib, uningda bir saqchi o'tirardi. Yonda bir necha o'rindiq, bir sofa, bir ishkap bor edi. Uningdan boshqa bir necha kishan, ko'yza va miltiq turardi. Saqchi o'rnidan turib, qo'lini ko'tarib salom berdi. Dabaq javoban qo'lini pulanglatib qo'yib, Muhit bilan Abdulhamdiga qo'li bilan o'ltiringlar deb ishorat qildi. Ikkisi bir-biridan yiroqroq turishsin deb buyruq qildi Dabaq odamlariga. Dabaq bu uydan chiqib, uduldagi eshigiga turma boshlig'i degan taqtay esilgan uyga kirdi. Bu uy boyiqi uydan tinch, pokiz, ratlik bo'lib, o'ttiridagi yo'g'on ish ustuli oldida yosh bir saqchi amaldori o'ltirardi. U Dabaqni ko'ribla o'rnidan likkida turib chetga o'tdi. Dabaq o'ltirib etib so'radi: "Turma boshlig'i bormi?"
Yo'q, uyga ketgili 5 minutdek bo'ldi. Chaqirib kelaymi? Dedi bosh soqchi amaldori turma boshlig'ini oqlagandek. Hojati yo'q, dedi Daba qo'lidagi shimni ustalga qo'yib etib. İstihza bilan u uxlaversin. Biz uxlamasaqla bo'ldi. Daba telefonni elib, nomerini burdi va nihoyatda hurmat, adab bilan shundoq janoblari, o'zlarini bu yerda ko'rishga muhtoj bo'lyapmiz. Darvaqa to'g'ri ko'rib tikanlar. Sizlarning farazlari hech qachon xato chiqqan emas. Yo'q, dedi u qarshi tarafning javobini anglab, keyin qo'shib qo'ydi. Biroq nihoyatda muhim faktni qo'lga tushirdi. Uni cho'qim topamiz. U trubkani qo'yib o'rindiqqa yo'landi va yonchiqidan muhitning qog'ozlari orasidan topgan bag'oqchini elib o'qidi hamda kollasidan yangi bir manba topmoqchi bo'lganda peshonasini o'vladi. Ondan oldida texicha tik turgan yigitga murojaat qildi. Bizga qahva akilib bering. Qaraganda bugun kecha tunaydigan o'xshaymiz. Bosh soqchi amaldori soqchi chaqirib qahvaga buyurdi. Qahva kelmay turib darvozaning g'ijirlagan ovozi anglandi. Turmining darvozasi ochilgan edi. Uyga Hommanbek tez-tez qadam tashlab kirib keldi. Bosh soqchi amaldori darhol salom berdi. Dabag'mi o'rnidan dast turib ustalning oldidagi o'rinni bo'shatdi. Hommanbek salomga javob qaytarmasdinlar so'radi. Belli, nimani topdinglar? Davaq javob bergucha orliqda Hommanbek bosh soqchi amaldoriga ma'nili qarab qo'yib edi. U yigit xo'sh deb chiqib ketdi. Homman o'ltirdi. Davaq uningga Abdulhamdi va Muhitning uyini oqtirish jarayonidagi tafsilotni so'zlab berib, topgan bag'oqchi bilan shimni ko'rsatdi. Ular iqror qilmadimi? Yo'q, deb sat kuldi Davaq. Biroq ular iqror qildi. Qarganda ular yaxshi odamlar ekan. Homam Davaqning kulkisiga yovuzlarcha kulki bilan javob qaytarib so'radi. Bo'pti, siz Muhitni elang. Abdulhamdini menga bering. U mening do'stim emasmi? Homam kerilib esnidi. Orqadanlar qaqoqlab kuldi. Davaq uduldagi uyga kirdi. O Abdulhamdi bilan Muhitni chaqirib edi. Ular o'rinlaridan turib, uning oldiga keldi. İkki soqchimi birga keldi. Siz uyga kiring. Hommanbek saqlab turdi, dedi u Abdulhamdiga. O sizdan ikki og'izla gap so'ramoqchi ekan. Sizlar ko'ni do'stku. Ondan u Muhitga burildi. Muhit, orqamdan mening. Daba turma ichiga qarab mangdi. Muhit eg'ir nafas elib orqadan agashdi. Yuragi gupildab so'qib, o'zining oyoq tevishini anglay olmadi. Ular tömür rishatka oldida to'xtadi. Rishatkalar to'g'risqicha taqashgan. Turmini ikkiga ayirib turadi. Rishatkaning eshigi ochildi. Muhit ikki tarafda qator ketgan nurg'un tömür eshiklar bor ho'ylaga kirib qoldi. Tömür eshiklarning hammasi qulfliq, birila ochiq edi. Daba shu uyga kirdi. Orqasidan Muhit va bir soqchi kirdi. Bu bakla kichik uy bo'lib, tegi sement, tomlarining osti qismi qora rangda bo'yalgan, usti oqartilgan edi. To'risqa yaqin birla deriziga tömür tayoqchalar bekitilgan edi. Uningdan boshqa uyda kichik bir ustal, 3 o'rindiq bor edi. Muhit buning turma ekanligini bildi. İbrahim turmadan qochgandan keyin siyosiy boshqarma chet elliklar turmasini mushu diloni bir taraf qiladigan yer qilib olgan edi. Barliq gumonliq yoshlar tutilib bu yerga elib kelinatdi. So'roq qilinatdi va bir-biriga yuzlashtiriladi. So'roq turma boshlig'ining ishxonasida bo'latdi. Bir necha odamni tanglab so'roq qilishga to'g'ri kelganda bir kamerni so'roqxona o'rnida ishlatdi. Daba ustalga o'ltirib, Muhitga o'ltiring degandek uduldagi o'rindiqni ko'rsatdi. Billa kirgan soqchi yana bir o'rindiqda ustalning yanida o'ltirdi. Daba bir necha vora oq qog'ozni soqchining oldiga qo'ydi. Ondan muloyim qiyofatga kirib, Muhit, biz gapni ochiqla qilayli. Qandoq?
Xotirjam bo'ling. Siz menga yordam qilsangiz, menmo sizga yordam qilaman, dedi. Men gapimni bosh taftishga qilaman. Muhit shu an javob berdi. Chunki buni burunla o'ylab qo'ygan edi. Bosh taftishga deb nima qilasiz? Dedi Dabaq so'g'uq kulib. Buni oramizdagi shaxsiy suhbat deb biling. Xotirmi yozmaymiz. Ondan saqchiga qaradi. Kapitan, xotirlamang. So'zlang. Siz Jamil Izzat bilan qandoq tanishgan? Dedi Dabaq Muhitga tikilib. Jamil Izzat degan kim? Tonimayman. Men u ismni endi anglayapman, dedi Muhit rostini aytib. Biz yanala og'inlarcha so'zlashaylik. Qandoq? Dedi Dabaq Muhitga begizdek tikilib. Bu ism sizning kitoblaringizning orasidan topgan qog'ozga yeziqliq ekan. Men tonimayman, dedi Muhit qat'iy holda. Tonishqingiz kelyaptamdi, efendi, dedi Dabaq uning gapiga ishonmagandek. İbrahim Jamil Izzat degan saqchi amaldorining qo'lidan qechib ketgan. Muhitning ko'zlari chaqchib ketdi. U hatto ma'nosini o'zimi bilmasdan bir gapni takrorlaverdi. Men tonimayman. Bo'pti, Dabaq yana so'radi. İbrahim Hamdini tonimsiz? Tonimayman, ko'ribmi boqmaganman. Muhit vaqirab ketdi. Bundaq vaqirab jarqirashning nima hojati? Dedi Dabaq sattijib. U İbrahim yozgan bog'oqchini pulanglatib turib so'radi. Bu nima gap? Men ko'mabdimi? Muhitning peshonisini g'o'shida ter bosdi. Buni men bilmayman. Undaq bo'lsa, bu qandaqlarcha ustuningizdan tepilib qoldi. U mening ustulimda yo'q edi. O'zingiz qo'yib qo'ygan o'xshaysiz, dedi Muhit orantaslikda. Dabaq endi o'zini tutolmay vaqiradi. Sizmi ular qilganni qilmoqchimi? Hozir o'quvchilar yenidan bir narsani tepib olsaqlar, sizlar opag'an deb turib oladigan bo'lib oldi. Bu gap oqmaydi, Muhit efendi. Yana qandaq yangi hunarlaringiz bor? Qani ko'rib boqaylik. Men sizni texi yaxshi o'quvchi, ularga o'xshashmaydi deb o'ylabdimi? Muhit javob bermadi. Ammo teximi titrab ketdi. Mana bu shimni uyingizdan akeldim. Shundaqku. Dabaq endi ochiqini besilib, tamkin ohangda so'zladi. Bu shim kimning? Bilamsiz, İbrahimning. İbrahim qochgan chog'da kulrang shim kiyib qochgan. Dal mushu shimni. Muhit javob bermadi. U to'xtamay titraydi. Dabaq tamaki tutashtirdi. Uzoq sho'rab Muhitning yuziga tamakisini puvlidi-da, talaffuzini o'zgartdi. Muhit, gapimni angla. Seni hech narsa qilmaymiz. İbrahimning qayerligini yoki nega ketganligini aytib bersanglar bo'ldi. Men o'z nomim bilan kapolatlik qilamanki, bugun oqshom cho'qim o'z uyingda bahramon uxlaysan. Men bilmayman, hech nimani bilmayman. Muhit qizarib ketdi. Dabaq sabrsizlanib tortdi. Muhit, meni tanglikda qo'yibotsa, har holda aytganing yaxshi. Bundaq qilishning hojati nima? Mushu chaqqicha sening diloyingni ishlab boqmagan edik. İgilishimizcha sen azaldan siyosiyga aralashmagan ekansan. Ularning depiga usul o'ynama. Ziyon tortib qolsa, dadangga, opangga iching og'risin. Gapimni angla. Shu an Muhitning xiyoliga dadasi bilan opisi keldi-da, xuddi muzdek shabnam tomchilari bo'yniga tomgandek endikib ketdi. İxtiyorsiz o'zidan, dadam meni iqror qil dami? Dadam yenimda bo'lgan bo'lsa, meni iqror qil darmidi? deb so'radi. Ondan dadasining yiroqdan kelgan buyrug'ini olgandek, gangirgan holda: "Men bilmayman, men hech nimani bilmayman", dedi. Tashqaridan oyoq tevishi anglanib, eshikda Homanbekning beshi ko'rindi. U Dabaqqa ishorat qilib edi. Dabaq o'rnidan turib, uning yeniga bordi.
Ikkeylän birden pichirlaşgandan keyin Homanbek ketdi. Däbaq ordaga olturup mugamberlik bilen hijaydi ve "Boldi, efendi, Abdulhamdi hemmeni iqrar qıptı," dedi. Muhit beşini likkide kötürdü. O tuyuqsuz xabardan olaqsada bulup doduqlap ketdi. İqrar qıptı, o iqrar qıptı. O nemini depti? Däbaq bu tuyuqsuz xabarning muhitga bergan ta'sirini ko'ranglagan holda kuzatdi. O hamma nimani depti? Uyiga ketibdi. Muhitning beshi tushib ketdi. Abdulhamdi rostdanla iqror qilganmidi? Yoki bu munofiq meni aldayotgandi? Agar u iqror qilgan bo'lsa, nima uchun meni iqror qilishga qistaydi? Nima deb Abdulhamdining iqrori kifoya qilmaydi? Aytqin, dedi Däbaq uni ilhamlandırgandek. Senmi billala ketmemsen, nemishqa gap qilmaysan, yana nemiga saqlaysan? Menda iqror qilgudek hech narsa yo'q, dedi Muhit past ovozda. Uning kallasida qattiq kurash bo'ldi. Bir xiyoli uni iqror qilishga qistisa, texmo kuchlik yana bir kuch uni gap qilmaslikqa undaydi. Şu tapda u İbrahimni o'ylamadi. O'zining vatanparvarligi bilan hisoblashib ketmadi. Uni iqror qilishdan to'sib turgan narsa bula emas edi. U iqror qilishni gunoh deb qarab, shu gunohni o'tkazishdan qo'rqyotdi. Uning axloq prinsipi va sop vijdoni uni bundoq gunoh o'tkazishdan to'sib turadi. U xuddi o'quvchi maktabdan o'qishga berilganlikdan emas, balki dadasi uningga kichikidan maktabdan qechish nomussizlik deb ideyani singdirgashga qoshmig'iniga o'xshash ish edi. Sening ifodang Navra akangdan yaxshiroq bo'lsin. Aytqina, İbrahim nega ketdi? Däbaq o'zini tutolmay vaqiradi. Tuyuqsizdan sirtda g'avg'a ko'tarildi. Muhit Abdulhamdining ovozini angladi. U "Voyjon, ishning ballari urma deyme, qutuldirib elinglar. Voy o'lgirlar. Ishning ballari, voy" deb vaqiravatdi. Muhit ixtiyorsiz kulib etdi. Ular Abdulhamdini urib etibdi. Iqror qilmabdi. Muhit beshini ko'tarib Däbaqqa qarab kuldi. Bu hol Däbaqning ochchig'ini keltirdi. "Leytenant, eshikni ching yopib qo'y", dedi u yenidagi saqchiga. Leytenant eshik yeniga bormagan edi. Däbaq fikrini o'zgartgandek uni to'xtatib oldi. "To'xta." O leytenantning yeniga berib, uning quloqiga "Sen so'zlashib baqqin" deb pichirladi. Däbaq chiqib ketgandan keyin leytenant eshikni yopdi. Ondan Muhitning oldiga keldi. "Sen ko'zaynak taqmasan ko'rolmamsan", dedi u yovuzlarcha hijib. Muhit uning gapini tushunmadi. "Akelgina, men ko'rib baqay." Leytenant shundaq deginicha Muhitning ko'zaynikiga qo'l uzatgan edi. Muhit cho'chib kayniga dojidi. "Ko'rib baqmasam bo'lmaydi", dedi leytenant va apchillik bilan Muhitning ko'zaynikini elib oldi. "Men boshqalarning qiliqini yoqtirmayman, lekin sizlar o'zinglarni bilmaysizlar. Onanglarni ko'zinglarga ko'z tib qo'ymaguncha aytmaysizlar. Aytaqini, zodi aytamsan, aytmamsan." Muhit lavlari titirgan holda leytenantga yelingandak qarab, o'ylamagan ishning yuz berishidan ehtiyot qilib turadi. "Gap qilmamsa", vaqiradi leytenant. U Muhitning cheksiga shapaloq bilan birni soldi. Shapaloq ovozi go'yo yaralangan onaning nolisidek anglanib ketdi. Muhit bu dunyolikda yo'qli bo'lib ketdi. Ondan yopurmaqdek titirgan qo'li bilan shapaloq tekkan yerini tutib, tengirqab turib ketdi. U og'riqni sezmadi, ammo butun vujudi o'tda kuyayotgandek. Bu o't yuragiga yig'ilayotgandek, ichida bir yeridan qon tomchilayotgandek bo'ldi. Bu narsa, o't va qon uning g'ururi, kishilik qadr-qimmati, yuz obro'yi edi. Uning demi qisilgandek, tunjiqib qilayotgandek bo'ldi. Keyin ko'zidan yipi uzilgan marjondek yosh to'kilishga boshladi.
Yig'la, qanchalik botirligingni ko'rib baqay. Ha mana, leytenant tömürdek qo'li bilan Muhitning yana bir cheksiga selvidi. Shapaloq seyrilib Muhitning ostinqi kalpugiga tegib yeribatdi. Uchinchi shapaloq Muhitni tikmollaq tushirdi. Muhit yig'labatdi, ammo unsiz yig'ladi. Leytenant uni bir tepib vaqirdi. Latkansan-ku, lata. Yigitga o'xshash turmamsan o'rningdan. Senlardek erkaklardan o'rgilay. Leytenant Muhitni yoqsidan tutib turg'izdi. Muhit yana tayoq yemay deb yuzini olqini bilan to'sib olib yig'ladi. Gap qil, jining bormi sening? Uyingda tomoq yemamding ya? U Muhitning beqiniga bir mush salgan edi. Muhit voyjon deb vaqirbatdi va puklinib qoldi. Chiroyi qog'ozdek oqirib ketdi. Kapitan Daba oldirab tenab kirib keldi-da. Leytenant, bu nima ish? Kim seni urdi de? Qandoq nimaysan? U hayvon, Xudoyim jajanglarni berdi, deb leytenantga yolg'ondan vaqirab ketdi. Daba Muhitni qo'ltiqidan yo'lab, o'rindiqqa o'ltirg'izdi. Ondan leytenantga mang berib, dorilik paxti bilan merkuroxrom akalgin. Jajangni bera ilohim, seni cho'qim turmaga tashlayman, dedi. Saqchi yugurib chiqib ketdi. Kechirgin Muhit, billa ishlaymiz deb hayvonni akalgankanmiz. U seni boshqalardek tonib qapti. O'zingdan ketdi. Agar sen baldurla aytgan bo'lsang, bu ishlarmi bo'lmaydi. Men bilmayman, zodi bilmayman. Muhit yig'lab turib takrorladi. Bilmayman. Oxirida asabiylashib vaqirvatdi. Men bilmayman. Rostini bilmayman. Men bilmayman. Leytenant Merkuroxromga qachilangan dorilik paxtini ko'tarib kirib keldi. Daba dorilik paxtini Muhitning qon eqiyotgan kalpukiga surkab turib, bilmayman degan gapni qilma, ishni chiroyliqcha tugutayli. Hech nimani bilmayman debla turib olsangmi bo'lmas, ha? dedi. Muhit yuzini Dabag'ning qo'lidan tortib olib, jahli bilan vaqirdi. Men bilmayman. Mijazing yo'qdek qiladi, berib dam olgin, dedi Dabag' uningga mansitmagan nazarda qarab. Muhit midirlamadi. Dabag' uni qo'ltiqidan yo'lisimi qo'polmadi. U holidan ketgan bo'lib, tinmay yig'laydi. Barliq kuchi ko'z yoshi bilan eqib tugagan edi. Leytenant, kel, uning qo'ltiqidan tut, dedi Dabag'. Leytenant Muhitni yo'lidi. Dabag' bilan ikkisi uni turg'izib, xuddi o'likni so'rgandek ilib mangdi. Ishik tövida bir turma saqchisi turatdi. 8-kamerni oshqin, dedi Dabag' uningga. Ikkalan Muhitni koridorda so'rab mangdi. Koridorning ikki yonidagi eshiklar qulflaqliq edi. Muhit hech narsani ko'rmadi. Putlarida jon degan narsa yo'q edi. Uningga hatto oshqalinimi ta'tir o'rilib ketgandek tuyulatdi. Shundaqdimi kallisi nihoyatda sagak edi. U qulflaqliq eshikning kaynidan vaqirgan ovozni angladi. Chidig'in, g'ayratlik bo'l. Inim, sen kim? Isming nima? Yana bir eshikdan vaqirgan ovoz anglandi. Uni qo'yib etish, ablaqlar, lukchaklar, to'g'i yuraklar 3-kamerdan vaqirashdi. 4-kamerdan ingrash anglandi. Ingravotgan odam Abdul Hamdidek qiladi. 5-kamerda biri merdonalarcha she'r o'qidi. Yig'ilib barcha qalamni sundirarsizlar, lekin qandoqmi o'chirasizlar toshdiki shu kuylarni. Qo'llarimizni qayrib sundirarsizlar, lekin itallaysizlar qandoq g'azablik shu ko'zlarni. Bu ovozlar Muhitga do'stlari qarshi elayotgandek, u jannatga kirgandek, farishtalar uning sha'niga she'r qo'shib o'qib tabriklayotgandek bilindi. Bu ovozlar uningga kuch-quvvat va g'ayrat beg'ishladi. Muloyim bir xiyoliy ko'langu jarohatlangan kolpukidagi qonni surtib, tayoq yegan yerlarini silab, ko'z yoshlarini eritib qo'ygandek bilindi. U o'zini nurg'un odamlarning ichiga kirib qolgandek,
Ular uningga opirin aylayotgandek, olqish yağırtıvatgandek his qildi. U yulqunib o'zini qo'ltiqlab olgan qo'llardan chiqdi-da, qaddini rostlab, yerni ching dastlab tik turdi. Ondan o'zi mangdi. Ular yepiqliq bir eshikning oldida to'xtadi. Turma saqchisi eshikni ochdi. Tuyuqsiz quloqni yorg'udek sado ko'tarilib, turma tomlari titrab ketgandek bo'ldi. Bu sada xuddi turmining to'mir eshiklariga kuchlik bozgan bilan urgandek anglanatdi. Turmidagi yoshlar o'zlari tonimagan yangi saptishiga hurmat bildirib, taxsa, qo'shiq va qochilarini turmining eshiklariga to'xtamay uratdi. Dabaq muhitni kameraga ittirib kirgizdi. U titragan holda bu qo'rqinchli g'avg'o orasidan tezroq ketishni xohlaydi. Turma saqchisi eshikka qulf soldi. Muhit qo'llarini so'zib, qorong'uda timis qilib, oldidagi karvatga putlashib ketdi-da, karvatning ustiga yiqildi. U hech narsani ko'ra olmay, yuzini silab o'z-o'ziga "Ko'zaynikim qani?" dedi. U o'rnidan turib, yana timis qilib, eshik oldiga keldi-da, eshikni urib, "Ko'zaynikim qani? Ko'zaynikimni beringlar" deb vaqirdi. Onun ovozi boshqa kameralardan chiqayotgan sado ichida yo'qab ketdi. Bir ozdan keyin bu ovozlar asta-asta besiqdi. Muhit yana eshikni urib vaqirdi. "Ko'zaynikimni be, ko'zaynikimni qaytirib be." Uningga javob bo'lmadi. Atrof qo'rqinchli jimjitlikqa cho'mdi. Muhit timis qilib kelib, qattiq karvatga o'zini tashladi. Uning hamma yeri qalbki xuddi pichoq bilan tilayotgandek, yuzi ko'ygandek, beqini bo'lsa bir narsa bilan besiyotgandek og'rib, badanini midirlatolmadi. Oxir u uxlab bir pas dam olay degan xiyolda ko'zini yumdi. Muhit ko'zini yumishiga eshikdagi qulf shiriqlab edi, beshini ko'tardi, ammo eshik ochilmadi. U xeyli qarab turdi, eshik faqat ochilmadi. U yetib ko'zini yumdi. Yerib ketgachkimi uyqusi obdanla kelgan edi. Tuyuqsizdan qulf yana shiriqladi. U beshini ostan ko'tarib, eshikning ochilishini kutib, xeyli uzun turdi, lekin eshik ochilmadi. Muhit darmonsizlangan holda beshini karvatga qo'ydi. Uni birdan qo'rqinch besib, bezgakdek titrashga boshladi. Tuyuqsizdan kameraning chirqi yondi. Muhitning ko'zlari xuddi urkib ketgan qushning qanotidek lipildab ketdi. U atrofga qarab, kamerada o'zi yotgan karvat, biri bo'sh, birida suva chelak borligini ko'rdi. Eshik yanada qulfliq edi. Chiroq o'chdi. Ular Muhitni uxlatmay, qiynab, nervlarini kerakdan chiqarmoqchi bo'layotdi. Muhit yig'layotgan bo'lsa-mu, ko'zidan yosh chiqmadi. Chunki uningda yig'lig'idek madarmi qolmagan edi. Atrof yanada qorong'ulikqa cho'mdi. Qachonlardadir bir chaqda kamer eshigi tuyuqsiz ochilib, chiroq yondi. Muhit ko'zlarini oran ochib, oldida yovuzlarcha hijib turgan kapitan Dabag'ni ko'rdi. "Muhit, texi uxlamadingmi? Men ketmoqchidim. Seni yo'qlab o'tay deb kirdim. Bir narsa lozimmi?" dedi Dabag saxta yaqinchilik bilan. Muhit darmonsiz holda uningga qarab yotatdi. "Mening ko'zaynikimni basanglar" dedi u. "Shulimi?" so'radi Dabag va sirtqa qarab tovladi. "Hey, beringlar, berib, Muhitning so'raxonada qolgan ko'zaynikini akilib beringlar." Ondan Muhitga qaradi. "Eshikni ochib qo'yay, bo'lamdi? Rahmat. Chiroqnimi yondirib qo'yaymi? Balki qorong'udan qo'rqadigansa. Rahmat, hojati yo'q." Dabag karvatning chetida o'ltirdi. "Bilamsan, seni bu yerda yolg'iz tashlab ketishga ko'nglim unamayotdi. Seni bugun oqshomla uyingga ketkizibdaymikin deyman." Muhit un chiqmadi. "Men faqat Ibrohimning heliqi bog'oqchini yozgan, şimdi almashtirgandan keyin yana nega ketganligini bilsamla bo'ldi. Sen menga shunila aytib bergin. Sening uning bilan nima munosabating borligi, uni qayerda uchratganliging bilan chatig'im yo'q.
uning nega ketganligini aytib bersanglar ish tugaydi. Herib ketdim, Xudo haqqi, ko'zimga kirib olmasanglarchi, dedi Muhit zaif ovozda. Meningmi seni ovora qilg'im yo'q, birla eg'iz gap qil. Men bilmayman, hech nimani bilmayman. Bas, bilmayman debama, vaqirab ketdi Dabaq. Bu gapingni endi anglag'im yo'q, bildingmi? U birdan jim bo'ldi va o'zini sal besib olib dedi. Muhit, biz do'st bo'laylik. Sana bir ishni aytib beray. Seni kim pash qilganligini bilamsa, Nevra akang Abdulhamdi. Muhit hayron bo'lib beshini ko'tardi. Lekin Dabaqning rost gap qilmaydiganligi esiga kelib, yetib oldi. Ishonmamsan? Bo'pti, menga qara. Bu Abdulhamdining daftarimi emas. Uningga nimalar yozilgan qarab baq. Buningga siyosiy boshqarmaning boshlig'i Homanbekning telefon nomeri, bosh taftishning telefon nomeri yozilgan. Abdulhamdining po'jirkisini taniydigansan, qarg'ana, shuning xetimi emasmi? Dabaq Abdulhamdining yanchiqidan ayrimaydigan. U qo'lga ilingandan keyin o'zi ilib olgan kichik xotirani Muhitga ko'rsatdi. Muhit Abdul yozgan Homman bilan bosh taftishning telefon nomerini ko'rdi-da, ixtiyorsiz dong etib qoldi. Raddiya bermoqchi bo'lib, Dabaqqa qaradi-yu, hech narsa deyolmadi. "Apandi", dedi Dabaq. U Hommanbekka telefon bergan. Ham uning bilan ko'rishib, inom pulni elish maqsadida Ibrohimni pash qilgan. 5000 fond sterling degina. Sen bu pulni elishqa boshqalarga qaraganda haqliq emasmi? Nevra akang seni baloga tiqdi. Hamma gunoh menga ortilib qolmasin desang, gapni davetibla o'zingni qutuldirgin. Muhitning yuragi alamdan puchilandi. Saqchiga rostilla Abdulhamdi aytib qo'yganmidi? U nimalarni aytgandi? Abdulhamdi pash qilgan bo'lsa, nima deb yana uni tutdi? Uni o'xshashla urdi. Lekin kichik xotira Abdulhamdining, uningdagi xatlarmi Abdulhamdining, uningda Homanbekning telefon nomeri. Muhitning kallasi ilishib ketdi. U aramxuda o'ylab bilishga muhtoj edi. Uyqusimi kelib atdi. Men hech nimani bilmayman. Bir yaxshilik qiling. Men herib ketdim. Uyqum kelib ketdi, dedi Muhit texmi zaif ovozda. Orqadanla tam tarafga qarab oldi. Dabaq karvatdan chachirab turib ketdi-da, Muhitni yoqsidan tutib yerga tushirdi. "U kalva, eshak, döt laqva, bilib qo'y, sendek eshaklarni so'zlatalmaymiz jumu." U Muhitni qo'yib etib, eshik tubida turgan saqchilarni chaqirdi. "Kiringlar, karvatni sirtqa ochqib etinglar. Kamerda hech nima qo'ymanglar. Bir necha chelak suv chechib etinglar." Ikki saqchi kirib karvatni va ikki chelakni ochib ketdi. Ikki saqchi bir necha chelak suv akirib, sement yerga sepib kamerni ko'l qilib etdi. "Qani, endi aytmaganingni ko'ray. Eshikni qulflanglar", dedi Dabaq eshikda turib. Kamer eshigi qulflandi. Kamerni yana qorong'ulik qo'yniga oldi. Muhit suvga chilangan holda tomga yo'linib turdi. Uningga suv hech qancha ta'sir qilmadi, ammo g'arg'illik, uyqu uni beorom qildi. Uning ko'zlari yumildi, yerga yiqildi va chiliq-chiliq suv ichida hushidan ketdi. 16-bob tugadi.